Barchalarga salom. Barchalarga salom do'stlar. Bu men Fayza. Bugun biz videomizda bu video ozgina bo'ladi. Shorts desak ham bo'laveradi, lekin buni video qilib joylayman YouTube'ga va men bu YouTube'ga qaytdim va men Fayzani akkauntidan kirib oldim. Ha, nima? Nima bo'libdi? Hech narsa bo'lmaydi. Va mana bu menga yoqmayapti va mana bu yerda meni jonlarim yo'q. To'g'rimi? Keyin qarang. Men agarda sizlarga shunaqa modlar kerak bo'lsa, men o'zimda tez-tez yuzimni ko'ryapman va manaqa qilib kreativga o'tayapman. Shunaqa modlar sizlarga kerak bo'lsa, unda pastda ссылка orqali Telegram kanalimga o'tinglar. Va mana meni Telegram kanalim. Va bunda sizlarga modlar yo'q bu yerda, to'g'ri. Bu yerda bu asosiy meni kanalim. Bu asosiy Telegram kanal. Va modlar kanalim esa mana bu mod Fayzobod kanal. Va bu yerda mana modlar bor. Mana. Va agarda sizlar Java'da o'ynaysizlarmi, unda mana bunga o'tinglar. Bu Java modlar. Va keyin aytib qo'yishim kerak, mana bunga tepadagiga izasizlar va olovchani bosib qo'ysanglar, men xursand bo'lgan bo'lardim. Va bizda mana bu chatimizga ham qo'shilib, bu yerda bemalol gaplar yozishingiz mumkin. Mana videomiz shulardan iborat xolos edi va kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Bizda 99% odam obuna bo'lmasdan ko'rar ekan va 0,3% odam esa obuna bo'lib ko'rar ekan. Bu katta xato degani. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar.